22 aprel kuni Jizzax viloyatida Kitobsevar millat shiori ostida tashkil qilingan 2-chi respublika kitobxonlik haftaligi tadbirining tantanali yopilish marosimi Yunus Rajabiy nomidagi viloyat musiqali drama teatri binosida bo'lib o'tdi. Tadbirda O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi a'zolari Nurali Qobul, Sayyora Toychiyeva, Akmal Mirzo, Obiddin Mahmudovlar so'zga chiqib, hafta davomida hududlarda bo'lib o'tgan tadbirlar yuqori darajada tashkil qilinganligi yuzasidan o'z fikr va mulohazalarini bildirib o'tdilar. Iste'dodli san'atkor Muzaffar Xo'jambirdiyev tomonidan jonli ijroda aytilgan qo'shiqlar hamda teatrning yosh aktyorlari ijrosidagi sahna ko'rinishlari tadbir ishtirokchilariga yuqori kayfiyat bag'ishladi. Tadbir yakunida tuman axborot kutubxona markazlarida o'tkazilgan eng yaxshi kitobxon mahalla ko'rik tanlovi g'oliblariga 1 darajali diplom hamda 1000 dona kitob sovg'a qilish bo'yicha sertifikat, eng yaxshi kitobxon oila ko'rik tanlovi g'oliblariga 1 darajali diplom hamda 20 dona kitob berilishi bo'yicha sertifikatlar topshirildi. Viloyat axborot kutubxona markazi direktori Hafiza Qudratova kitobxonlik haftaligi tadbirlarini tashkil etishda faol ishtirok etgan barcha hamkor tashkilotlarga, xususan viloyat hokimligiga hamda poytaxtimizdan kelgan yozuvchi va shoirlarga o'z minnatdorligini bildirdi.